Hammaga assalomu alaykum. Bugun xudo xolasa Blind 75 to'plamidagi 5-misolni yechamiz. Top K frequent elements. Xo'p. Har doimgidek birinchi bo'lib bu misolni shartiga tushunamiz. Demak, bizga array berilgan ekan, nums degan va k degan bitta integer berilgan ekan. Biz top k elementlarini qaytarishimiz kerak ekan. Ya'ni most frequent, ya'ni top k takrorlanadigan eng ko'p takrorlangan elementlarni qaytarishimiz kerak ekan. Xohlagan orderda qaytarsak bo'lar ekan. Xo'p, birinchi ekzemplga qaraymiz. Yana ham yaxshiroq tushunish uchun, demak bizda nums bor ekan. Bizda demak 3 ta 1, 2, 2, 3 berilgan va k bizda 2 ga teng. Output bizda 1 va 2 ni qaytaryapti. Xo'p, bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, 1 dan 3 ta takrorlangan, 2 dan 2 ta takrorlangan, ya'ni top k most frequent elements bu degani demak bizda qancha ko'p element takrorlansa o'sha top bo'lib boraveradi. Ya'ni mana eng ko'p takrorlangan element bu 3. 3 ta bu ya'ni 1. Xo'p, demak 1 dan 3 ta bu eng ko'p takrorlangani. Bu qaytarilyapti. Keyin undan keyingi o'rinda 2 dan 2 ta bu 1 dan keyingi o'rinda 2 marta takrorlangan, 2 ni qaytaryapmiz va 3 3-chi o'rinda turibdi. Demak k teng k, ya'ni bu yerda bizda 2 ta top demak boshdan boshlab 2 tasi kerak edi. Top takrorlangan elementlar o'shani qaytaryapmiz 1 va 2. Xo'p, keyingi misolda ham ko'radigan bo'lsak, mana 3-ekzemplda birlar demak 1 2 3 4 ta 1 bor. Ikkilar 1 2 3 4 ta 2 bor. 4 ta 2 bor. Bizga top 2 tasi kerak. Top 2 ta takrorlanganlar kerak. Bizga demak 1 va 2 olib qaytarilyapti bu yerda. 3 esa atigi 2 marta qaytarilgan, o'shaning uchun ham uni qaytarilmayapti. Ana endi yana ham yaxshiroq tushunishimiz uchun biz yozsak bo'ladi. Misol uchun mana birinchi ekzemplda 1 3 marta takrorlangan, 2 2 marta takrorlangan, 3 1 marta takrorlangan. Bizga top k kerak. Top k esa 2 ga teng. Shuning uchun top 2 tasini qaytarishimiz kerak. Bu 1 va 2. Xo'p, va xohlagan orderda qaytarsak bo'ladi. Ana endi buni yechimiga o'tamiz. Xo'p, yechimda biz bucket sortdan foydalansak bo'ladi. Bucket sortda nima bo'ladi o'zi? Bucket sortda biz har bitta mana shu yerdagi value'larni, ya'ni berilgan value ni biz indeksga qo'yib chiqamiz. Ya'ni misol uchun 0 1 2 va 3. Hozir boshqa value yo'q. Agar bo'lsa, ularni ham qo'yib chiqamiz. Misol uchun 4 ketaveradi bu yoqda. Va o'sha indeksga qo'yganimizdan keyin array indeksiga biz ular necha marta takrorlanganini sanab chiqamiz shu indeks orqali. Misol uchun 0 dan 0 marta takrorlangan. Hammasida boshida 0 bo'ladi qiymatlari va qiymatini oshirib boramiz. Takrorlanishiga qarab 1 dan 3 marta takrorlangan, 2 dan 2 marta takrorlangan, 3 dan 1 marta takrorlangan. Bo'ldi. Va o'sha yerda mana shu value'larga qarab eng katta value'larini demak bizga kerakli ikkitasini qaytaramiz. Ya'ni bu yerda 1 va 2. Bucket sort usulida bu yerda demak misol uchun 1000 bo'ladigan bo'lsa, biz bu yerda 1000 ta array element yaratishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni shunaqa bo'lishi mumkin. Bizdagi berilgan sonlar misol uchun mana bunaqa berilgan bo'lishi mumkin. 1 va 1000. Bo'ldi. Top bittasini qaytaring deb aytish mumkin. O'shanda bizda hozir 2 ta element uchun biz 1000 ta demak array 1000 ta elementi bor array yaratishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni bu bizdan ko'p vaqt va joy talab qiladi. Xuddi o'sha uchun, ya'ni bu usulni yana ham yaxshiroq qilish uchun biz indeks bilan value ni joyini almashtiramiz. Ya'ni takrorlanishlar soni bizda indeks bo'ladi. Sonlar o'zi esa bizda value ga aylanadi. Ya'ni endi qanaqa bo'ladi? Mana shu birinchi ekzemplda ko'radigan bo'lsak, tepada takrorlanishlar sonini yozib chiqamiz. Ya'ni indeksda, value da esa bizdagi qiymatlar yoziladi. Demak yozamiz. Misol uchun value ni, ya'ni array length ni biz mana shu berilgan nums length ga tenglashtiramiz. Chunki har qanday ichidagi demak elementlar soni maksimum mana shu length ga teng bo'lishi mumkin. Qachonki misol uchun hamma elementlar faqat 1 bo'lsa,
Demak, hozir bu yerda 6 ta 1 bor. 6 ga teng bo'lishi mumkin maksimum takrorlanishlar soni. Shuning uchun ham bu arrayimizning lengthi bizning namsimizning lengthiga teng bo'ladi. Ya'ni mana bunaqa bo'ladi. 0, 1, 2, 3, 4, 5 va 6. Mana bu yerda ham bitta element bo'ladi. 6 bo'ldi. Ana endi bu yerga takrorlanishlar sonini yozib chiqdik. Endi shu takrorlanishlarga teng bo'lgan elementlarni yozib chiqamiz. Misol uchun 6 marta takrorlangan element bormi? Bu yerda 6 marta takrorlangan element yo'q. Demak, bu 0, ya'ni bo'sh bo'ladi. 5 marta takrorlangan element bormi? Yo'q, bo'sh bo'ladi. 4 marta yo'q. 3 marta takrorlangan element bormi? Ha, bor. 1 bo'ladi. Faqat bu yerda biz demak son emas, array saqlaymiz. Ya'ni 1. Chunki 3 marta takrorlangan yana boshqa element bo'lishi mumkin. Uni ham shu yerga qo'yib qo'yishimiz uchun bizda array bo'ladi bu qiymatimiz. Demak, 2 marta takrorlangan element bormi? Ha, bor, bu 2. 1 marta takrorlangan element bormi? Ha, bor, bu 3. 0 marta takrorlangan element yo'q, ya'ni bu bo'sh element bo'ladi. Bu ham o'zi bo'sh element desa bo'ladi. Demak, bo'ldi. Mana shu ko'rinishda biz top demak eng ko'p takrorlangan keytasini olamiz bo'ldi. Ya'ni bizda hozir eng ko'p takrorlanganlari ikkitasi, bu 1 va 2 bo'ladi. Shunda javob bizda 1 va 2 bo'ladi. Qolganlari esa to'pidan boshlab keladigan bo'lsak, agar mana bu yerda 6 talikda olamiz ichida bo'sh, hech nima yo'q, olinmaydi, bo'sh bo'lib chiqadi. 5 talikda olamiz, bo'sh bo'lib chiqadi. 4 talikda olamiz, bo'sh bo'lib chiqadi. 3 talikda olamiz, bitta element chiqadi, ya'ni bitta element topishimiz kerak. Demak, top key bo'lish uchun yana tekshiramiz. Demak, bitta element yana chiqadi. O'shanda ikkita element top key bo'ladi. Ya'ni top ikkita takrorlanishlari ko'p bo'lgan elementlarni topib oldik. Xo'p, ana endi bu misolni yana ham tekshirib ko'raylik. Mana bu 3-example bilan. Demak, qaraydigan bo'lsak, bizda hozir 10 ta element bor namsimizda. O'shaning uchun biz 10 ta indeksi bor array yaratamiz. Va ular ichida hammasi bo'sh arraylar bo'ladi, ya'ni valuelari bo'sh bo'ladi. Lekin indekslar soni 10 bittaga teng bo'ladi, eng katta indeks 10 ga teng bo'ladi. Va takrorlanishlarga qarab yozib chiqamiz. Ya'ni 1 yozamiz. 1 hozir bizda necha marta takrorlanyapti? 1, 2, 3, 4 marta. Demak, 4 indeksga 1 ni qo'yaman. Bo'ldi. Keyin ikkinchisini ko'raman. 1, 2, 3, 4. Ya'ni 4-indeksga 2 ni ham qo'yaman endi. Hozir bu yerda ikkita element bor endi. Xo'p, 3 sanayman endi. 1, 2 ta. Ikkinchi indeksga 3 ni qo'ydim. Ana endi menga top ikkitasi kerak. Oxirdan boshlab kelaman. Bormi? Yo'q. Bormi? Yo'q. 8 da bormi? Yo'q. 7 da bormi? Yo'q. 6 da bormi? Yo'q. 5 ta takrorlangan element bormi? Yo'q. 4 ta takrorlangan element bormi? Ha, ular nechta? 2 ta. Demak, top ikkitasini men topdim. 1 va 2 ekan. Shunda javob menda 1 va 2 bo'ladi. O'ylashimcha tushunarli bo'ldi. Ana endi uni yechimiga o'tamiz. Nechtaligini takrorlanayotganini bilishimiz kerak. Uchun biz bitta hash map ochamiz va count degan bitta array ochamiz. Va u arrayni ichida valuesi bo'yatgandek bo'sh array bo'ladi. Uzunligi arrayimizda, mana shu count arrayimizning uzunligi doimo nums uzunligidan bitta katta bo'ladi. Ya'ni bo'yatganimdek takrorlanishlar soni eng ko'pi mana shu numsning uzunligiga teng bo'lishi mumkin. Misol uchun hozir bu yerda uzunlik 6 bo'lsa, ichida 6 ta 1 bo'lsagina, shunda demak takrorlanishlar soni 6 ga teng, ya'ni numsning uzunligiga teng bo'lishi mumkin. Xo'p, ana endi nechta element takrorlanishlar sonini yozib chiqamiz. Tak, endi countlarni joylashtirib chiqamiz. Bizda takrorlanishlar soni bor. Misol uchun hozir 3 ta 1, 2 ta 2, bitta 3 ta, mana bu yerda yozib chiqdik. Loopimizda endi countga joylashtirib chiqamiz ular. Xo'p, bizga kerak bo'ladi mana shu frequent ichidagi uni demak valuesi va qiymati kerak bo'ladi. Count va value deb qo'yaman. Countga demak bu aytganimdek takrorlanishlar soni bizda indeks bo'ladi. Uni shu
indeksdagi arrayga biz takrorlanayotgan sonni append qilamiz, ya'ni push qilamiz. Va bizga javob kerak. Endi output for, demak oxirgi indeksdan boshlab sanab kelamiz. Bu aytganimdek len counts va mana shu outputga qo'shib chiqamiz har bitta arrayning ichidagi qiymatni. Agar arraylar bo'sh bo'lsa, hech nima qo'shilmaydi outputimizga. Shunda qachonki outputimizning lengthi teng bo'lsa k ga, biz break qilamiz. Kelar shu yerda qaytarmasdan bu yerda chiroyli qilib qaytarib qo'yamiz. Bo'ldi, ya'ni outputimizning lengthi qachonki k ga teng bo'lsa, shunda bizning loopimiz to'xtaydi va javob qaytaramiz. Ana endi kelar tekshirib ko'ramiz. Demak, javob 2 va 4 bo'libdi bu yerda. Men mana bu yerda menimcha adashtirib qo'ydim. Bo'ldi. Demak, funksiyamiz ishladi. Ana endi kelar kompleksitylarni hisoblaymiz. Ya'ni time complexity bu yerda hisoblab ko'ramiz. Bu loopimiz, demak bu yerdagi loop hamma demak elementlar soniga teng bo'lgancha aylanib chiqadi. Ya'ni bu n degani. Va bu yer ham qo'shiladi. Bu ham n marta aylanib chiqadi. N bu numsda lengthiga teng, ya'ni berilayotgan array lengthiga teng. Bu ham bizda demak n marta aylanadi. Eng ko'pida. Demak, hozir bizda 3n bo'ldi. Bu esa k, demak, bu ham agar worst case bo'lsa, ya'ni eng yomon holatda n marta aylanadi. Bizda 1, 2, 3, 4 ta n bor, ya'ni bizda time complexity 4n bo'ladi. N bu konstant son, o'shaning uchun n 4 bu konstant son 4 hisoblanmaydi. Demak, time complexity bizda n ga teng. Of n. Space complexity bizda agar tekshirib chiqadigan bo'lsak, frequent elementlar ham worst case da n ga teng bo'ladi. Lengthga demak arraylar soni ham n ga teng. Demak 2n bo'ldi. Bizda 2n joy ishlatilyapti. Ya'ni space complexity ham bizda shunda of n ga teng. Ya'ni n bu beriladigan arrayga uzunligiga teng. E'tiboringiz uchun rahmat.